Musofir bo'ldim-u, ko'zim ochildi. Bu yerlarga kelib aqlim quyildi. Sizni bilib bilmay ranjitgan bo'lsam, kechiring onajon mendek o'g'il. Mehribonim har kun sizni o'ylayman. Rasmingizga qarab sira to'ymayman. Sizni endi hech qachon xafa qilmayman. Kechiring onajon mendek o'g'ilni. Ertaga oyligim chiqib qolarkan, ro'zg'ordan 3-4 so'm ortib qolarkan, ortib qolgan pulga zo'r ko'ylak oling, o'ylanmay ishlating, umr o'tarkan. Oyog'ingiz og'rib qolmasin ona, belingiz titrab tolmasin ona. Ertaga umraga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Boshingiz og'rib qolmasin ona, qo'lingiz quvvatdan tolmasin ona. Ertaga hojiga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Ish qilmang ayting kelinga, akamga, singlimga yoki o'zimga. Iltimos bir marta kiring so'zimga, o'zingizni asrang, asrang jon ona. Adaptayga rosa qishda keldingiz, kuzda chaqirdikmi? Adaptayda men Bishkek edi unda. Nomeringizni ammamlarga berdim, ammam sizga qolib bordi. Sizni ko'p joyga faqat o'zim bu yerda bo'lmasdim-da. Nomeringizni saqlanib qo'ygan ekan-da garajda. 2 marta o'zgargan ekan masalasi. Ikkita joyga oladigan. Ko'p sizni ko'p chaqirgan, faqat 26 degan ish ayamchi. 3 yil oldin ayamchiga chaqirganman. Birinchi ashnat ko'rganman. Shundan eng muxlis. Muxlisimiz, ashaddi har bir videomiz ko'radigan, hammaga tanqid qiladigan opamiz. Hammajon millatilaylarim, Ilohim bunaqa ishlarda ko'pini ko'rsin, bolalarimni baxtli saodatini ko'rsin, pochcham bilan hojilarga borsin, hojilarda bor kelganda xizmat qilishni yana nasib qilsin bizga. Umrlar uzoq bo'lsin, tanjani sog' bo'lsin. Assalomu alaykum. Bugun onamni tug'ilgan kuni. Yuzigisin, sog'lig'igasin, otamlarga, onamlarga, baxtimizga sog'-omon bo'lsin. Unga hassa xabarga borish nasib ro'za aylasin, Xudo xolasa. Bitta o'zi, malikalar ham jim tursin. O'rnini hech kim bosolmas, uni hech alishib bilmas. Hech kim bosolmas, uni hech alishib bilmas. Qirolicha, bu mani onam bo'lar, qirolicha, bu mani onam bo'lar, mani faqat u bilar, mani barim
sovg'alarimiz kimdan deb o'ylaysiz ana? Topingchi. Hammasidan Feruzaxon, Dilmurod, Dilfuza, Ozoda va xo'jayinim Abduhalil O'rozov, Bekzod Azizbek, Lochin. Hammasini ma'lum. Hammasini Musofirda yurgan alohida Ferzod nomidan boshida shu opamiz boshlovchi tashkillashtirgan Nigor opamiz. Shu opamiz. O'ting. Oldiga o'ting endi. Ish yurituvchi. Kutmaganmizda. Bizga kiring amma. Xursand bo'ldingizmi onajon? Surprizimiz yoqdimi? Sizni ozgina bo'lsa ham xursand qilaylik deb shu ishlar tashkillashtirdik onajon. Yoshlar ko'pini ko'ring. Qizingiz nomidan, o'g'illaringiz nomidan, farzandlaringiz, kelinlaringiz, yoningizdagi qarindoshlaringiz nomidan qo'shiqlarimiz bor. Qabul qilib olasiz. Siz uchun onajon bu qo'shiqlarimiz. Qo'lyapmizda tabriklayman. Yoshlarni ko'pini ko'ring. Eshitamiz. Yo'qo sizning borligingizni unutdim. Yo'llarimga zorligingizni unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvorligingizni unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda yolg'iz umidvorligingizni unutdim. Ganimatim, amanatim, anacan, ganimatim, amanatim, anacan, ganimatim. Sabina nima ro'za bekka? Aşna taptım, lekin do'st tapmadım. Ah ko'ngilli bir qora ko'z tapmadım. Shamollarga savurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z tapmadim. Shamollarga savurdim gul so'zlarni, lekin sizga bir shirin so'z tapmadim. Ganimatim, amanatim, anacan, ganimatim, amanatim, anacan, ganimatim, amanatim, anacan. Yaha falak menga bag'ri tosh keldi, ishonganim g'animga yo'ldosh keldi. Omad ketsa hamma kuldi ustimdan, faqat sizning ko'zingizga yosh keldi. Ganimatim, amanatim, anacan, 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 ganimatim, amanatim, anacan. Onajon, endi yana bitta qo'shig'imiz bor. Bunisi aka uka, opa singillar, yaqinlaringiz, jigarlaringiz uchun, jamiki hammalari uchun qabul qiling. Yetti yot qo'l cho'zdi g'amga botganimda, har to'shakmas tosh to'shakda yotganimda, bu hayotning azobini totganimda, sizdan bo'lar kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim. Bu hayotning azobini totganimda, sizdan bo'lar kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim. Jigar qadrim jigaringni ezar ekan, uzoq ketsang birov umid uzar ekan. Qadring nechun qadrdoning sezar ekan, sizdan bo'lar kimim bor ey yaqinlarim, aka uka aziz opa singillarim. O'tkizdan ham sog'inch yomon bo'lar ekan,
Bilmasdan yuragi qon qilar ekan. Yaxshi kunda hamma yo'qlab kelar ekan. Sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim? Aka, uka, aziz opa, singillarim. Deydilar-ki azizlarim mehri ko'zlar. Dil intizor ekan hardam shirin sizga. Umr tilab qo'shiq yozdi umri sizga. Sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim? Aka, uka, aziz opa, singillarim. Sizdan bo'lak kimim bor ey yaqinlarim? Aka, uka, aziz opa, singillarim. Onajon xursandmisiz? Sog' bo'ling. Biz farzandlarni onalar duosi asraydi. Onajon o'zingiz o'g'il qizlaringizni, yaqinlaringizni duo qilib berasiz. Amin. Avvalo yurtimiz tinch bo'lsin. Amin. Mahalla-ko'y tinch bo'lsin. Aka ukalar, qarindosh urug'lar hammasi tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, sog' salomat bo'lsin. Amin. Allohga shukr. Shu kunga yetkazganiga shukr. Barchasiga, aka ukalarimga, jigarlarga, o'sillarga, qaynukalarim, ularning bolalari, nevara, chevara, yevara hammasiga sog'lik, salomatlik tilayman. Yanagi shu mahalda hojilarga borish nasib qilsin. Xo'jayinim bilan qo'sha qarib 100 ga kirib, 100 yoshdan ko'rib, hammamiz tinchlik, xotirjamlik bo'lib, hammamiz yaxshilik kunlarda uchrashaylik. Hammalarga katta rahmat. Kelibsizlar. Ferizaxon, rahmat qizim. Sen ham sog' salomat qo'sha qarib yurgin, topganlaring shular to'ylarga buyursin. Endigi safar hojilarda uchrashaylik qizim. Meni gapim shu. Siz davom eting. O'zingiz bir tilay bir turib qo'ying, onamizga. Onam hijolat bo'lyapti-da. Ozgina hayajonlanyapti. Tinchlik bo'lsin, elimiz, yurtimiz, zamonlarimiz tinch bo'lsin. Mahalla, ko'y, el, yurt hammasi tinch bo'lsin. Mana qaynsinimiz ham qo'shqani bilan qo'sha qarib, bola chiqasini arzu havasini ko'rib, nevra chevralarning to'ylarida boshqash bo'lib, shularga duoga bo'lib yursin, o'rg'ay, sirqavay. Bolalari, qizlari, bari qo'shqanlari bilan qo'sha qarib, tanjanlari sog' bo'lib, nima niyat maqsadda yurgan bo'lsa, Ferizaxonim tanjani sog' bo'lib, topqaniga Alloh baraka beraversin. Tinch bo'lsin. Rahmat shu Ferizaxonga ham. Bolalarning arzu havasini ko'rsin, tinch bo'lsin. Mana shu qo'li qo'shni qarindoshlari, o'g'il ojilar, qaynukalar hammaga tinch bo'linglar, yaxshilik kunlarda ko'rishaylik. Xizmat qilgan bolalarim ham tanjaningiz sog' bo'lsin. Shunday to'ylarda, shunaqa yaxshilik kunlarda xizmat qilib yuraveringlar bolam. Tinch bo'linglar, topganingizga Alloh baraka bersin. Qo'sha qarib, bolali chaqali olib o'ynayverib yuraveringlar, tinch bo'linglar, tanjaningiz sog' bo'lsin. Onajonlar endi tilay bildirdinglar, o'zingizlarga duo qildinglar. Endi bitta o'ynab bermasanglar bo'lmaydi. Onajon qani bitta onamiz, ikkala onamizni shunday o'ynataylik-da. Boshimdagi toj kuy alanga yangradi xiroj. Baxtu davlat boshimdagi toj kuy alanga yangradi xiroj. Faristadek yoyib qirq quloch davralarda o'ynasin onam. Faristadek yoyib qirq quloch davralarda o'ynasin onam. Bolam debam ular fidoyi orzulari qoldi samoyi.
hidayet taxtı sormasın. Başımı giyip kılayım kumru. Davralar oynasın anam. Başımı giyip kılayım kumru. Davralar oynasın anam. Taxtı davlat başımdaki taç. Tüy alenge yangradı saç. Davlat başımdaki taç. Tüy alenge yangradı saç. Sana istedik yayıp kırkmaz. Davralar oynasın anam. Davralar oynasın anam. Kuylar kurba oynasın anam. Sizler parmağını şu kızlar vatan gibi. Sizler parmağını şu kızlar zamanında ağzı düş, dara düş, dara düş. Zamanında ağzı düş, dara düş, dara düş. Çakılsın
qilurman hali mana sen keraksan sana sana men kerakman mana sen kerak mana shak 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 qilaqman shaqillan barmog'imdan shak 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 qilaqman shaqillan qo'yarman Dünyada hamma joyda borgan qo'shiq. Turmalar, Abduqo'shon ustoz qo'shiq. Zakira Opajon. Birga o'tgan kunlarda qo'limni bismillah Allohim. Qismiga kiring shuriyada. Do'stlikning qadrini bilmaydi. Qachon kelasan do'stimga? Saqinib meni shuriyada. Do'stim mening Aqtauda, Aqtauda, Aqtauda. Qatiydi do'stimni maqtauda, maqtauda. Do'stim mening Aqtauda, Aqtauda, Aqtauda. Onajonim, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Ilohim bizni baxtimizga, otam baxtiga sog' salomat yuring. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin. Hamisha yuzingizdan kulgu, tabassum arimasin. Bizni baxtimizga hamisha sog' ko'rgan yaxshi kuning shu kun bo'lsin. Bizni tarbiya qilib, katta qildingiz. Yaxshi tarbiya berdingiz, bolalarimga yaxshi qaradingiz. Bolalarimni ham katta qildingiz. Shu kunlarni ko'rish o'zimga ham nasib qilsin. Yaxshi sog'lom yuring, siz sog'siz. Xursand bo'laman. Senga yetkazsin hammani. Rahmat senga, Nigora. Onam sog' salomat, xursand bo'lib yursin, men xursandman. Rahmat o'rtoq, rahmat. Onajon kirganlar kirdilar, kirmaganlar qoldi. Endi mehmonlar bilan bir chekkadan tanishtiring endi. Mana shu boladan tanishtiring, o'zi kattalardan tanishtiring. Onamiz tanishdi. Men jiyas bo'laman, katta ovozini kampiri bo'laman. Meni onam o'tib ketgan, onajonimni, ovsini, amakimi, bolalari. Mana bu yak kichik amakimi bolalari. Onamday bo'lib qo'ygan. Alloh. Bular kelinlarim, ukami, bolalarim Ohidir. Bu endi jiyanim Nigora, amakimi qizi. Bular endi o'zim oilam. Allohga shukr. Mana o'g'lim Dilmurodjon, kelinim Baxtigul, Feruzaxon qizim Rossiyadan. Ikkinchi qizim Dilfuzaxon. Bu nevaram, Ozoda qizim ham bor, u Bishkekda ishlayapti. Xo'jayinim ham ish bilan hozir endi 1 soatda yetib keladi. O'ynaga sayohatga ketdi-da. Abduhalil O'razov bo'ladi. Sog' bo'ling, onajon, umringiz uzoq bo'lsin. Endi yaxshilik kunni gapirsam, mana shu bolam eng bitta o'g'il, o'zi ham futbolist otasiga o'xshab. Rosa shoqida yoshligida. Hozir endi shu o'g'lini ko'ring, shu o'g'limni ko'ring-da. Futbol o'ynaverib birinchi qo'li singan, ikkinchi oyog'i shunaqa juda. Oyog'i singan. Keyin o'qituvchi bo'lib fizkulturadan o'zi ham futbolist. Futboldan dars beradi. Yo, chempion bo'ldi.
Milyoner bo'lib, chempion bo'ldi. Evet, sağ olun. Feruzaxon bo'lsa, u akasidan ham yomon sho'x edi. Kurashga tushib, uni ham tizzasi sinib qolgan, chiqib ketgan. Va Dilfuzaxon qizim juda yuvosh edi. Hozir ham rosa mehnatkash. O'rtanchasi emasmi? Ikkinchi qizi. O'rtanchasi har doim shunaqa bo'ladi. İkinci kızı. Rasa mehnatli. Üçüncü kızı benim özüm. Hayır oşka. Tilka taş. Şiveynik. Oş bo'lsa birinchi. Mehnatga yo'q edi. O'zim ham ashtaqaman uka. Qo'shonimizdan qo'sha qara. Bola chiqamizlarni havasini ko'ring. O'g'ildan hurmat ko'ring, qizdan siy ko'ring. Nevara chevralarni to'ylarda boshqash bo'ling. Shularni to'ylarda duogo'y bo'lib, shularni boshlashida yuring. Tinch bo'ling. Qo'sha qaring. Abduhalid ham tan joni saq bo'lsin. Bola chaqasini havasini ko'rsin. O'g'lingiz Dilmurod ham tan joni saq bo'lsin. Ishlaringga omad bersin bolam. Chaqqaning Alloh baraka bersin. Qo'sha qari bola chaqangiz havasini ko'rsin. Feruza qizim ham tan joni saq bo'lsin. Qo'shqan bilan qo'sha qari bola chaqasini havasini ko'rib, nima niyat maqsadda ishlab yurgan bo'lsa Allohim niyat maqsadga yetsin. Bundan kichkina qizlarim ham tan joniga saq bo'lsin. Qo'shqanlar bilan qo'sha qari ishlaringga omad, tan jonlaringga sog'lik, topqandan qizilbon barakatini beraversin. Shu xizmat qilayotgan bog'larim ham tan joniga saq bo'lsin. Qo'shqanlar bilan qo'sha qari bola chiqqanlardan havasini ko'rib, shunday to'ylarda, tug'ilgan kunlarda xizmat qilib yuraveradilar. Topqanlarga Alloh baraka bersin bolam. Tinch bo'lsin, tan joning saq bo'lsin. Topqaniga baraka bersin. Feruzaga ming marta rahmat. Topqaniga Alloh baraka berib, qo'sha qari bola chiqqanlar havasini ko'rsin. Shu nimalarni tashkil qilib rahmat topqaniga Alloh baraka bersin. Yaxshilik kunlarda ko'rishib yuraveramiz. Gelinlerim ham oğlum ham o mashinada xizmat qilib qo'ydi. Hizmatlarda yotqizib keldi. Hammasi Allohga shukr. Yetkazganiga shukr. Chempion o'g'lingizdan endi bir tilak eshitamiz onamizga. To'pga bor, men bilmayman endi. Qanaqa gapirar ekan. O'qituvchi. Avvalambor xush kelibsizlar. Hammalarga rahmat. Bugun bilan kuningiz bilan muborak bo'lsin. Yuza keling, sog'lik, salomat tilaymiz. Ota-onam doim sog' bo'lsin, umri hassan bolaga bo'lish nasib qilsin. To'g'ri jo'nataylik. Biz ham bolalar ortidan qolgan qarindoshlar ham borsin, xudo xohlasa. Yaxshi. Shu yurtimiz tinchmas sog' bo'lsin. Xush kelibsizlar, rahmat. Opamizdan. Opajon, Dilfuza sen. Gapirar endi, ikkovimiz gapirib qo'y. Kattaroq gapir qizim. Baxtiga gapir. Sizlar mehmonlar, huzur kech qolib ketdim, o'qishli edim men. Tabriklayman ota, bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Allohim suygan farzandlaringizni ardog'ida hamisha ardog'larib yuring. Bizni baxtimizga, nevaralaringiz baxtiga hamisha sog' salomat bo'ling. Allohim shu yili umra safarlarga borishlikni nasib qilgan bo'lsin. Otam bilan hamisha baxtli bo'lib yurishingizni tilab qolaman. aytganimiz kelsin.